Hammaga assalomu alaykum, azizlar, hurmatli kanallarimiz kuzatuvchilari, azizlar. Bugungi sotuvga chiqqan xonadonimiz Urganch shahrimiz zo'r joyida joylashgan. Stadion yonida, Gullinskiy ko'chada, ajoyib joyda, suv, svet, gaz, maktab, bog'cha, transportda muammo bo'lmagan joyda va hujjatlari tayyor. Bu yon tarafimiz памятник, ko'rib turganlaringizdek, yo'lni ustida. Arkamizda Urganch Olimpiya stadionimiz joylashgan. Stadionni yonida desak ham bo'ladi. Ajoyib yaxshi место da joylashgan, yo'lni ustidagi дом da transportda umuman muammo yo'q. Maktab, bog'cha, suv, svet, gaz. Endi shu дом imizda yana ko'rib turganlaringizdek, 4 qavatli дом imizni 4-qavatida bir xonali ko'p qidirib yuradilar. Yana hujjatlar ham tayyor holatida, reyestrdan ko'chirmalari hammasi tayyor. Bemalol telefonlashaverasizlar. Katta bir xonali bo'lishini qaramang. Bunda oldi sotish shartnomalari hammasi bor. Kanalimizni bilasiz, обязательно hujjat tekshiramiz va uy egasini telefon raqamini yozib qoldiramiz. Bemalol telefonlashib, kelib ustida kelishib sotib olaverasizlar. Video обзор imiz boshlamasdan oldin, azizlar, o'zlarimiz xizmatlarimizni taklif etib o'tamiz. Agarda sizlar ham xonadonlaringizni sotmoqchi bo'lsangizlar, biz orqali tezroq va osonroq sotishingiz mumkin bo'ladi. Bizada hozirgi kunda 10 dan ko'p kanalimiz va bir yo'nalishda ishlaymiz. Faqat uy joyi bilan shug'ullanamiz. И обязательно hujjat tekshiriladi va uy egasini telefon raqamlari bilan qo'yib beradigan kanal. Agarda sizlar ham xonadonlarni sotmoqchi bo'lsangizlar, bizlarga murojaat uchun 91 094 27 27 raqamiga yoki bo'lmasam 91 434 66 66 raqamiga murojaat qilsangizlar, reklama xizmatlarimiz haqida batafsil va to'liq ma'lumot beriladi. Yangisi xonadonimizga eshigimiz orqasidan o'tamiz. Birinchi podyezddan kiramiz, chiqqanimizdan to'g'rimizdagi xonadon bo'ladi, azizlar. Azizlar, xonadonimizga kirib keldik. O'zi bir xonali aytganimizda remont ham zo'r. Освежить qilmaysiz, o'zi chiroyli, аккуратный turibdi, o'zi yashamaydigan ekan bu yerda. Biz Toshkentda ekanlar, просто avtoban ekanlar. Ko'chadan kirganimizda endi kiraverishimizgina ajoyib eshiklar qo'yilgan. Oyoq tellar ham chiroyli tuzatilgan. Yana o'tsak, yana devorlarni e'tibor qilinglar. Neden chiroyli deb, аккуратный молочный fonlar berilgan. Bahasi ham zo'r. Bir de санузел. Ko'rib turganlaringizdek tayyor beram. Ajoyib tuzatilib tayyor holatida turibdi. Кухня miz orqasi kafelatilgan, mebellar qo'yilgan, gaz plitalar qo'yilgan, gaz o'chirgichlar bor. Suv, svet, gazdan muammo yo'q bu yerda. Registr yo'q. Desam, aynan plastik. Berimiz yine shu xonamiz, azizlar, ko'rib turganlaringiz. Berlar ham plastik ramlaridan aynalari, eshiklar yaratilgan, plus balkoni bor, plus ana konditsionerlar, bu mebellarni agar kelishsangizlar qoladi ekan. Yanımızda balkonu. Ko'rib tursa, shaharning markazi zo'r joyda joylashgan. Qiziqtiradigan bo'lsa, batafsil ma'lumot uchun bahosini to'xtalamiz, azizlar. Bahosi 265 million so'm aytilib turibdi. Hujjatlari bor. Hujjatlarni hozir ko'rsatdik. Qo'llarimizdan kelgancha bizning kanal shuni o'zi hujjati bor uyni reklama qilamiz va uy egasini telefon raqamini qo'yib beramiz. Kuzatganlaringiz uchun katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha.